Mayxon, qulpini yeysizmi? Yuring ketdik qulpimiz. Ketdik. Qayoqqa ketyapsiz? Menga qarang, Sumayxon. Qulpini yeysizmi qizim? Qulpini beraymi? Yuring qulpini olamiz. Ketdik. Qulpini uzib beraman. Qulpini yeysizmi? Gullar qilib qo'ying qizim bitta. Qani gullaringiz? Ana gullar qizim. Gullar. Qani gullaringiz? Yura qoling tez. Bormikin qulpini qizim sizga? Yuringchi, kiringchi. Baqa yuring, baqa. Baqa yuring. Yuring ashaqa qizim. Hozir sizga qulpini ko'raylikchi. Qulpinoyingiz bormikinda qizim? Pishdimikin qulpinoy sizga? Qulpinoy yeysizmi? Qarangchi, o'tirib qarangchi qulpinoy bormikin? Qarangday qilib qarangchi qizim. Bormi qulpinoy? Yo'q ekanmi? O'netga boramiz bo'lmasam. Voy, pishmaganini uzib oldingiz. Tashlang uni, boshqa olib beraman sizga. Ey! Qulpinoy yegingiz kelyaptimi? Qulpinoy yeysizmi? Hozir sizga qulpinoy olib beraman. Shu qizim qulpinoy olib beraman. Kelinchi maytlar qaraylikchi qizim, qulpinoy bormikin? Kelinglar qulpinoy sayliga. Qulpinoylarimiz ham tugab qopti qizim, pishganlari. Ana mayta xomchalari bor ekan, kichkina. Pishganlarimiz chiqib qolarmikin sizga qizim? Mayta bor ekan, bitta qizaribdi sal. Suv otsagina ham qizarib qoladi. Qulpinoy olib boraymi qizim? Mana sizga qulpinoy. Men qizim, tashing, qomini tashing. Mana men. To'xtang, bargini tozalab beray. Men qizim. Hampa qiling. Rahmat deb qo'ying. Rahmat deb qo'ying bitta, rahmat. Ayaga rahmat. Rahmat bormi ayaga?